Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ala Resulillah. Ve ba'd. Esselamu aleyküm. Ve rahmetullahi ve berekatuh. Kadirlerler. Bugün bu dergahta yenge bir fikri mavzuga alakadar ders başlayabiz. Bugünkü dersimizge kiriş manasıdır. İslam sivilizasyası tarihi namı bulan başlayabimizde. İnşallah bir ay müddet içi de tarihke alakadar İslam uyganış insaniyet tarihideki uyganışke koşken hissesi İslam'ın tarihini örgenişten nime manfaat közlenedi ve bugünkü gündeki maksatlarge hani şu manfaatlarını bağlaş usullerini örgenemiz. Bir aylık dersimiz elbette kem, lekin asasi maksadımız yani şu dersler bilen biz İslam tarihini, ahamiyetini ve oldinga qo'ygan maqsadimizni, hedefini belgilab olishlikni ko'zga maqsad ko'zlaganmiz. İslam sivilizasyon tarihi, İslam'ın insoniyat uyg'onishidagi, tarixdagi inson taraqqiyotiga qo'shgan hissasi boshqa sivilizatsiyalardan farqli o'laroq nimalarga, qanday yutuqlarga erishgani va bu mavzularga nima uchun dars o'laroq o'tish lozimligini ham o'rganib chiqamiz. Bugungi kirish qismimizda O'zbekistondagi hozirgi ushbu ta'lim tizimini maqsadlari to'g'risida biroz to'xtalib o'tmoqchiman. Bugungi darsimiz inshaalloh kirish darsi bo'ladi va asosiy maqsadlarni belgilab olamiz. O'zbekistonda masalan mustaqil bo'lganimizdan keyin islomning ahamiyati ko'pchilik tasavvur qilmaydigan darajada ko'zga ko'ringan. Mustaqil bo'lgan zahoti xalqimiz orasida islomga bo'lgan eski chanqoqlik ko'zga ko'ringan va uni qondirish uchun uni odamlarni shu islomni to'g'ri manbaidan sug'orish uchun harakatlar bo'lgan. Juda katta harakatlar bo'lgan, tartibli, intizomli harakatlar bo'lgan va bu harakatlarga o'z o'rnida sabotajlar ham bo'lgan. Bizning xalqimizni, bizning millatimizni islomga bo'lgan e'tiqodi, muqaddas tushunchalarga bo'lgan, ya'ni yondashuvidan foydalanib, bizning xalqimizni aynan islom nomi bilan zarba berishga uringanlar bo'ldi. Buni oqibatida zararlarni ham ko'rdik. Biz tarixdan bu ibratni, ya'ni tarix deganda yangi tarix bu. O'zbekiston mustaqil bo'lgandan keyingi tarix. Buni o'rganishdan, ibrat olishdan ko'zlagan maqsadimiz endi kelajakda bo'ladigan ishlarda xatoga yo'l qo'ymaslik. Tarixda bo'lgan xatolar ko'z o'ngimizda. Ya'ni aynan islom nomi bilan ham bizni yo'ldan adashtirib olishlikka urinadiganlar va ichimizdan o'sha adashlikka moyil bo'lgan odamlar ham chiqarkan. Bo'larkan, u tarix bizga buni o'rgatadi. Keyin nima bo'ldi? Islom madaniyati, islomga bo'lgan imkoniyat xavfli ekan deb talqin boshlandi. Ya'ni islom o'zi
insonlarga nurli ya'ni taraqqiyotga sabab bo'ladigan, ilmga targ'ib qiladigan hayot taqdim qilish kerak edi. Buni ko'zlagan hamma. İslam bizga eng to'g'ri yo'lni ko'rsatish kerak edi. İslam bizga butun dunyoda imom peshvo bo'lishligimizni ta'minlaydigan manba berish kerak edi. Lekin qarasa nima bo'ldi? Noto'g'ri talqin qilinsa, aynan İslam nomi bilan muammo kelib chiqishi boshladi. İslamni to'g'ri tushunmagan, mohiyatiga to'g'ri kirib bormagan, İslam deganda faqat o'zi bilgan, o'zi o'qitgan yoki domlasidan eshitgan gapinigina tushunib olishlik, taassub, mutaassiflik oqibatida aqida bilan fiqhni, fiqh bilan muomalatni, falsafa bilan İslam ta'limotini aralashtirib, natijada İslam muammo tug'dirishi boshladi. Asli İslam emas. İslam nomidan musulmonlar muammo tug'dirishi boshladi. Bundan foydalangan foydalandi. Siyosatchilar har doim siyosatni foydalanadi. Ya'ni ularga siyosat kerak. Lekin bizga nima kerak? Islomning to'g'ri mohiyati kerak. Keyin nima bo'ldi? Islom o'ta nozik masala ekan. Bunga har doim ham keng eshik ochib bo'lmas ekan va islomga musulmonchilikka aloqador odamlardan boshqalardan ko'ra xavfliroq odamlar chiqib qolishi mumkin ekan degan tushunchalar paydo bo'ldi. Masalan, shunaqa tushunchalar bor. Mafiya, ko'cha razboruda yurgan, ko'cha ideologiyasida yurgan odamlarni maqsadlari bor, manfaat maqsadi. O'sha maqsadga erishsa bo'ldi. Uni xavflilik masshtabi to'xtaydi. Masalan, mafiya nimani xohlaydi? Pulni xohlaydi, kuchni xohlaydi. Pulga ega bo'lsa, kuchga ega bo'lsa bo'ldi, uni maqsadi chegaralanadi. Lekin ideologiyani chegaralab bo'lmaydi. İnsonga bir ideologiya singdirilsa, masalan, sizni islomga amal qilyapsan, dinga amal qilyapsan, sen islom yo'li bilan yuribsan, sen qolgan hamma adashgan. Bitta sen to'g'risan deb sizni ya'ni zariyatlab qo'yib tashqariga qo'yib yuborsa, to'xtatib bo'lmaydi. O'zini o'zi portlatadigan darajaga borishlik u na kuchga va na mablag'ga hech narsaga aloqasi yo'q buni. Necha pul bersa o'zingizni portlatib olasiz. Hiç pul bu pullar ölçemeydi adam. Demek bunu mana şu dairesinden muamma kelib çıkışı mümkünlüğünü düşünüp yettik cemiyetler. Fakat Özbekistan mukayesede etiyatken mi yok? Bu bütün dünyada böyle etiyatken hadisini etiyip. Ve şimdi bunu muallacasıge her kim her kıl yondaşı başladı. Her kim her kıl. Bazılar mutlaka tahkiklaş yolu bulan. Bazılar bunga kuch ishlatish yo'li bilan, bazılar senzura yo'li bilan. Bir qancha uslublar bilan mana shu tushunchalarni, islomni keng ommada fikriy ma'noda, masalan, fiqhiy masalalari, ular o'rganish kerak bo'lgan taxassus mutaxassis masalalari, men islomni butun dunyodagi fikriy nazariyotiga qarshi bo'lgan taqiqlarda xatolar ko'zga ko'rina boshladi. Butun jamiyat İslomga to'g'ri masalada, to'g'ri ma'noda yondasha olmay qoldi. Bunga ko'p omillar bor, siyosiy omillar bor, katta-katta geosiyosiy maqsadlar bir-biriga kesishmay qolgan joylarida janjal to'polonlar bor. Bunga moyil bo'lgan, o'zi islomni to'g'ri tushunmasa-da, islomga eng zo'r man amal qilyapman degan yoshlarni o'ynab qo'yishlari bo'ldi. Bunga o'xshagan holatlarda mana oxir oqibat yaxshilikka olib bormadi. Ichimizda bizni o'zimizni millatimizdan, tilimizda gapirib turib, xalqimiz, avlod, ajdod, aka-uka, opa-singil bo'lib turib, bir-birimizga qurol o'qitiladigan darajaga olib kelib qo'ydi. Demak, nimadir xato edi. Islom unaqa emas edi o'zi. İslomni dastlab tarixlarini o'rganamiz inshaalloh. İslomni kelgan paytida insoniyatga nima taqdim qila olgan? İslom ta'qibga, taziyiqqa uchragan paytida qanday yo'l tutgan? Oxir oqibatda 23 yil mobaynida İslom nimaga erishgan va dunyoga nima bergan? Bularni o'rgansangiz, asl İslomning nimaligini ko'rasiz. Lekin
Nimaga islom nomi bilan terror, islom nomi bilan xudxushlik, islom nomi bilan o'rtada nafrat, adovat paydo bo'lib qoldi. Demak, nimadir xato edi. Bu xatoni ulamolar bilardi. Ulamolarga o'sha islomga keng ma'noda imkoniyat berish, ya'ni xatarli ekan degan taraf imkoniyat bermay qo'ygan edi. Ya'ni ular bosim bilan to'g'rilaymiz. Odamlarni tazyiq bilan ham ushlab tura olamiz, kuch bilan ushlab tura olamiz. Islomiy fonni kamaytirsak, ancha bizni ishimiz yaxshi bo'ladi degan g'oya butun dunyoda talqin qilindi. Eng katta gegemon davlatlar buni talqin qilishni boshladi. Islomiy fon pasaytirib turish kerak, nimaga? Xavfli ekan. Islomga agar keng imkoniyat berib yuborsa, terror kelib chiqar ekan dedi. Xato edi bu. O'sha tazyiq ta'qiqining oqibatida odamlar ya'ni radikallashdi. Men nimaga buni qilishim kerak dedi. Xato talqin bilan masala to'g'ri yechimga bormadi. Keyin biz o'zimizni hayotimizda ustozlarimiz ham ko'p gapirardi. Bu islom ta'limotini to'g'ri tushuntiradigan, talqin qiladigan jamiyatlar tartibli, intizomli shaklda qo'llab-quvvatlanishi kerak degan edi 2000-chi yillarda yo. Biz ustozlarimiz shuni aynan talqin qilardi. Buni qilish kerak. Va bu biroz e'tibor berilmay keldi. Oqibat nima bo'ldi? Haliga aytganimizdek, masala yechimga bormadi. 2015-2016 yillarda O'zbekistonda islomiy ta'limotlarga yangicha yondashuv fikri dunyoga keldi. Bu fikrning muallifi O'zbekistonning hozirgi kundagi prezidenti Shavkat Mirziyoyev. U ya'ni mavzuni, mohiyatni yechimiga yangi taklif kiritdi. Yangi taklif 2016 yilda adashmasam o'sha hali vaqtincha davlat rahbari bo'lib turgan paytidayoq islom tushunchasi haqida ko'p gaplar internetda ham ko'rsangiz iqtiboslar ko'p keltirganmiz biz o'zimiz ham. Chunki biz xohlagan 30 yillik tarix, 25 yillik tarixni ichida islomning mohiyatiga qanday yondashish kerakligini ilmiy asosda qilgan takliflarimizni qo'llab-quvvatlovchi gaplar davlat rahbari tomonidan aytila boshladi. Bu juda katta inqilobiy gap edi. O'sha davrlarda. Eshitganmiz, to'g'rimi? Qachongacha dedi, bir mahalladagi bolani dedi, tazyiq qilib, ta'qiq qilib, uni kuch bilan tarbiya qilamiz. Biz endi kuch ishlatish yo'li bilan bunga yeta olmaymiz dedi. Biz bilamiz bu bolani kim radikal qilganligini dedi. Atrofdagi muhit dedi, buni mana shunaqa radikal ahvolga olib borib qo'ydi dedi. Islom bizni dedi nurli hayotga olib chiqadi dedi. Iqtiboslarning hammasi o'sha paytlarda e'tibor bersangiz, ya'ni tamomila islomning ta'limotiga qanday yondashish kerakligini ko'rsatib beradigan ta'limotlar edi. Ya'ni u bor ta'limotlar edi-da, uni berkitib kuch ma'nosida bosib turilgan edi. Hatto 2017 yilda menimcha BMTda O'zbekiston prezidenti rasman nutq so'zlagan. O'sha nutqda eng urg'u berarlik joyi islom terror dini emas dedi. Islomning asl mohiyatini, aslini o'rganilsa, islom insonlarga nurli hayot va'da qiladi dedi. Ta'minlaydi buni dedi. Biz dedi Imom Buxoriyni boy merosini to'g'ri talqinini o'rgatishimiz kerak xalqqa dedi. Bu oddiy gap emas edi bu. Dunyo hamjamiyatini ko'z o'ngida Imom Buxoriyning ta'limotlari to'g'risidagi gap, islomni to'g'ri bosimsiz, ya'ni to'g'ri talqin bilan o'rgatish kerak degan gap butun dunyodagi islom ta'limotiga to'g'ri yo'nalish edi u. Men sizga buni natijasini hozir ko'rsataman. Keyin nima bo'ldi? O'sha suhbatdan keyin birinchi ko'p odamlar tashakkur aytdi-da rahbarlar. Rajab Tayyib Erdo'g'on bizni O'zbekiston prezidentini kelib quchoqladi. Sizlar ko'rgan bo'lsanglar, aytdiki, o'sha o'zi
aytdi ki, bu minbardan turib dedi, İmam Buxoriy ta'limoti haqida, İslomning radikal din emasligi haqida, to'g'ri ta'limot haqida hali hech bitta rahbar gapirmagan dedi. İnqilobiy chiqish dedi, chunki hamma kutib turgan narsa edi da u. Bilardi ko'pchilik, lekin bunga yurak yutib taklif kiritadigan odam topilmayotdi. Endi nima bo'ldi? Keyin nima bo'ldi? 2016'dan keyin e'tibor bering, ijtimoiy tarmoqlarda so'z erkinligi boshlandi. Birinchi suhbatlarimiz o'zimni anaqamda tajribamda ko'rdim. Takfir haqida dars qildim men. 6tamikin yoki 10tamikin dars qildim takfir haqida. Takfir haqida gapirish ya'ni o'zini o'zi o'ldirishga tegadi bir paytlar. Uni ochiq oydin boshladik darsni. Dars rezonans berdi. Katta ya'ni odamlarda ya'ni uyg'otish berdi. Odamlar birinchi cho'chib, hadiksirab qaradi mavzuga. Savollar, o'sha paytdagi javoblar har xil holatda bo'ldi. Keyin bu masalaning mohiyatiga ilmiy asosda televideniyada İslom mohiyat va talqin ko'rsatuvi amalga oshirildi, 6ta ko'rsatuv qilindi. Aynan shu mavzular. Hech kim aytmagan mavzularni asl mohiyatini ochib berildi. Va endi davlat miqyosida bo'lgan ishlarni qarang-da, davlat miqyosida 2017-yilda tashkil topganmidi O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi 10-iyunda 23-iyunda 2017-yilda O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi tashkil qilindi. Markaz. O'zbekiston bo'yicha İslomni yangi talqini, yangi talqini ya'ni İslomning asli mohiyati bor-da, ya'ni ta'limning, İslom ta'limining yangi talqini. Eski uslubdan voz kechish, kuch ishlatishdan voz kechish, asl mohiyatni o'rgatish, so'z erkinligiga imkon berish va dinni to'g'ri tushuntira oladigan muhit yaratish. Bu uchun bizda imkoniyat bormi? Bor. Potensial bormi? Bor. Xalqimiz sog'lom xalq. Aqli xushi joyida xalq. Hozir alam qilayotgan siyosiy muxolif bo'lsin, boshqa dini ma'nodagi muxoliflar bo'lsin, ularni alam qilayotgan gapi nima? Masalan, sizni bizni nima deyapti? Bular xalqni uxlatyapti deyapti. Bular xalqni haqorat qilyapti, tagini olsangiz. Xalq ahmoq emas-ki, uxlang xalqim desak, shat uxlab qo'ya qoladigan. Xalqni aqli joyida, xushi joyida, xalqqa to'g'ri narsani bera boshlagandan keyin xalq uyg'ondi aslida. Avval uxlatib turilgan edi. Jihod haqidagi gapni bir jamoat gapirsa, faqat qurolni gapirayotgandi. To'g'rimi? Lekin biz jihod aslida qurol emasligini birinchi oyat nozil bo'lganda فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا oyati nozil bo'ldi. Birinchi Makkada bu nozil bo'lgan bu. Hali qurolli jangga ruxsat berilmagan payt. Sabr qilasizlar deb turgan paytdagi oyat bu. Kofirlarga itoat qilmang, ya'ni bu nazariy fikrdagi gapni aytibdi Alloh taolo. Ularga qarshi Qur'on bilan jihod qiling deyapti. Qur'on bilan qanday jihod qilasiz? Ilm aytibdi-da. Islomning asl mohiyatini İlim bilan yetkazing deyapti. İslom ya'ni insoniyat tarixiga qo'shgan eng katta hissasi islomni ilmni boshqa narsadan ustunligini ko'rsatish bo'lgan. Ana shu mohiyatga biz erisha boshladik. Masalan, O'zbekiston xalqaro islom akademiyasi tashkil qilindi, İmom Buxoriy markazi tashkil qilindi Samarqandda. İmom Buxoriy nomida muhaddis markaz tashkil qilindi. Marg'ilonda Marg'iloniy ta'limoti, tasavvufga aloqador ta'limotlar, İmom Termiziyni ta'limotlari, Buxoroda Mir Arabni oliy qilinishligi. To'g'ri, to'la to'kis qamrab olishlik darajasiga yetib kelmagandirmiz. Lekin boshlang'ich harakatni rezonansi hozir ko'rildi. Hozir sizni o'zingiz ham chiqib turib, sizga 4ta halok bo'lgan
jang maydonida yonib yotgan rasmni tashab, mana kelinglar Suriyaga jihad qilyapmiz desa, hozir unga ishonib ketadigan darajada masmiz xalqimiz. Buni deyapti, ahmoq odam ergashadi, chunki buni hamma ham qila oladi buni qishni. Ilgari shunga ketgandi. Ha, men yordam berishim kerak ekan deb ichki tuyg'u bilan ketilgan. Bu foydalari bu. Hatto 2017-yilda bütün imomlarni Ramazon oyida iftorlikka chaqirildi. Rahbariyat tomonidan o'sha joyda imomlarga alohida prezident o'zining xitobi bor. Aytdiki, bitta odamni dedi, bitta odamni noto'g'ri yo'ldan ilmiy ma'noda qaytarsangiz dedi, juda katta ish qilgan bo'lasiz. Hajga borayotganlarning ro'yxati ko'payib ketgandi o'sha paytlarda. Hajga ro'yxatsiz boradi. Kim bitta odamni noto'g'ri yo'ldan qaytarsa ro'yxatsiz boradi. Men o'sha bilan birgaman dedi. Orqalarida turibman dedi. Siyosat shuni qo'llab-quvvatladi. Eng katta shior jaholatga qarshi ma'rifat bilan kurashishimiz kerak. Bu og'izda qolmasligi kerak. Ma'rifiy muhitni tashkil qilishimiz kerak deyildi. Keyin atrofdan odamlar ahli ilmlar targ'ibot mashinasi ishlashni boshladi. To'g'ri ma'noda. Islomning to'g'ri mohiyatini tushuntirish kerak edi axir. Biz mana hozir biz o'tirgan dargoh O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazining bir bo'limi. Men go'yoki buni katta bitta ilmiy gulxonni tutantirig'i deb aytaman buni. Ko'p odamlar masalan bu markazda Qur'on o'qitilar ekan, tajvid o'qitilar ekan degan gapni eshitadi-da, boshqa fanlar ham bor bu yerda. Lekin mana Islom tarixi haqida, biz sivilizatsiya haqida inshaalloh gaplashamiz. Bu darsimizni boshqa darslardan ko'ra ya'ni ahamiyati, ya'ni muhimligi shundaki, siz bu darslar oqibatida qanday potensialga ega ekaningizni o'rganasiz. Ya'ni nima qila olamiz biz? Nima qila olganmiz tarixda? Uni ko'rib chiqamiz va biz endi nima qila olamiz? Ba'zilar buni trening deyapdi. Trening emas bu. Bizi bu suhbatlarimiz o'rta asrlardan oldin, o'rta asrlarda islom sivilizatsiyasiga asos solgan fikrlarni qaytadan jonlantirish. Diniy ta'lim emas hozirgi o'tirgan joyimiz. Odamlar shu madrasada bo'layapti-da, Qur'on o'qitilar ekan madrasa. Yo'q. Bu joyda ha, Qur'on o'qitiladi-da, Qur'on asos. Men esimda bor, 2016-yil hali sivilizatsiya markazi tashkil qilinmasdan buni g'oyalari haqida gap so'z ketayotganda prezident nima dedi? Bizda dedi, Usmon mushafi bor dedi. Usmon mushafi O'zbekistondagi Islom sivilizatsiya markazining markazga joylaydi. O'sha yerdan nur sochib turadi dedi. Bu dedi, biz binoni dedi, bahobatli qura olamiz dedi. Hozir oson. Binolarni qurib tashlash oson. Lekin uni ichini, ma'naviy bo'shlig'ini to'ldirishimiz kerak dedi. O'sha ma'nodagi markaz hisoblanadi bu. Allomalar o'sha tarixda Islom payg'ambar alayhissalotu vassalomdan keyin 23 yildan keyin sahobalarga o'tdi. Sahobalarning ichida ancha muddat butun Islom o'lkalariga hozirgi yetib bordi fathlar orqali. Orada keyin Hazrati Ali davrlaridan boshlab o'zaro nizolar kuchayib ketdi. O'zaro. U ham musulmon, bu ham musulmon, lekin bir-biriga masalani tushuntirish mohiyatida bir-biriga qurol ko'tarishga yetib bordi. Keyinchalik odamlarda falsafiy tortishuvlar boshlanib ketdi. Tortishuvlar shu darajaga keldiki, ertalabdan kechgacha tortishadi, hech bitta manfaati yo'q. Oxiri nafrat bilan bir-biriga qurol o'qtalib chiqib ketadi. Natija nima bo'ldi? Natija parokandalikka qarab yurishni boshladi. Shunda ulamolar chiqib aytdiki, "Hoy" deydi. Islom bizga o'zi nimani olib kelgan edi? Biz nima bilan shug'ullanyapmiz? Mana hozir men shuni gapiryapman. Bizga Islom nimani olib kelgan edi? Nima bilan shug'ullanyapmiz? Agar biz hozir o'sha ulamolarning gapiga kirgan xalqni yo'lidan yursak, biz, masalan, meni aytayotgan gapim shaxsiy gapim emas-da, men kitobni tarixini o'qib aytayapman. Hozirgacha masalan, Islom ummatini qachon taraqqiyotga erishganini ko'rsangiz, diniy fan, dunyoviy fan demasdan ilmga urg'u bergandir boshlandi.
Kaçan İslam ümmeti arkada kaldı, inkarazga yüz tuttu, ilimden arkada kalganligi uchun. O'sha bugungi kunda haqiqatda bütün cemiyatlarning ichida Müslüman cemiyatlar iqtisodiy tomondan, harbiy texnika tomondan, ilmiy fan, yangi kashfiyotlar tomonidan to'xtab qolgan. Nimaga? Sabab nima desa, yuqoridagi sabablarni urg'usini aytib ketdim. O'zaro nizolarga tushib qolganmiz. Ilmdan uzoqlashib qolganmiz. Bizning markazlarimiz ish faoliyatini to'xtatib qo'ygan. Usullarimiz parokanda qilingan. To'g'ri, siyosiy mustamlakachilik ham bor. Islom o'lkalarini siyosiy ma'noda mustamlaka qilingan, bosilgan. Tarixi yomonlangan. O'zimizni tariximizni ko'ring. O'zbekiston tarixi desa, nima tushunardik biz? Ona vatanim desa, biz tomoniy SSR tushunardik. Vaholanki, ya'ni bizni tariximizni to'g'ri tushuntirilsa, yaqinda sud bo'ldi, Sher Muhammad, Madamanbeklar nima bo'ldi? Oqlandi. Ularni bosmachi deb qaralgan. Ularni tarix mobaynida bizga qotil qilib ko'rsatilgan. Islom bizga mana shu narsalarni to'g'ri talqinini o'rgatgan edi, unga amal qilganimizda rivojlandik. Inqirozga yuz tutganimizda o'zaro ixtiloflarga kirgan bo'lib chiqdik. Hali boshida aytdim, islomga mustaqil bo'lganimizda birdan eshiklar ochilib ketganda ma'rifiy islomni o'rgatayotgan odamlarga siyosiy ma'noda muxoliflar paydo qilindi. Masalan, diniy idorada rasmiy ma'noda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni ilmiy harakatlari bor edi. O'sha paytda biz bilardik, hazratning katta g'oyalari bor edi. Ma'rifiy islom to'g'risida. Nima edi u? Masalan, aytardilarki, biz Buxoriyning avlodimizmi? Ha, Buxoriyning avlodimiz. Demak, Buxoriy avlodlari degan bir kurs tashkil qilishimiz kerak. Xuddi shunga o'xshagan kurs. Buxoriy avlodlari. U joyda nima qilinadi? Ular faqat sahih Buxoriyni o'qiydi. Boshqa fanlarni ham o'qiydi-da, mutaxassisligi sahih Buxoriyga yo'naltiriladi. Sahih Buxoriyni matnlarini kerak bo'lsa yodlaydi. 5 yillik masalan institut bo'ladi. Buxoriyni matnini yodlaydi. Uni atrofida 200 dan oshiq sharh bor. Hamma sharhni o'qiydi va zamonamizga munosib shaklda uni sharhlaydi o'sha chiqqan mutaxassislar. Ular darsni bitirib chiqqandan keyin Buxoriy haqida ular gapiradi faqat. Bo'ldi, hamma ulardan so'raydi. Marg'iloniy avlodlari degan kurs ochiladi. U ham 4 yil 5 yillik bo'ladi. Hidoya asari asos qilib olinadi. Ular faqihlar guruhi bo'ladi. Fiqh o'qitiladi. Hidoyaga sharhlar hammasi yodlanadi. Zamaxshari avlodlari kashshofga yo'naltiriladi. Arab lug'ati, balog'at bular o'rgatiladi. Maturidiy avlodlari bu yo'naltiriladi. Bizda hamma bor. Beruniy avlodlari, misol uchun, Xorazmiy avlodlari hammasi bir fonda olib ketiladi. Natijada 5 yil de mutaxassislar yetishadi. Mutaxassis yetishib chiqqandan keyin mutaxassis jamiyatga uzoq bilan 5 yilda katta narsa beradi. Bugungi kundagi dunyodagi eng milliarder odamlar, jamiyatini oyoqqa turg'izib olgan odamlarni ko'ring. Avval ular humul davrida, ya'ni urug'ni yerga ekkan paytingizda yerni tagida tayyorgarlik qiladi-yu tashqariga chiqishlik uchun. Humul davrida ko'rilmagan, tashqariga chiqqandan keyin meva beryapti. O'sha harakatlar bor edi. Lekin nima bo'ldi? Haligi siyosiy maqsadi bor muxoliflar bu narsalarni qoq beliga bolg'a urishdi. Hammasi parokanda bo'lib ketdi. Lekin maqsad sof edi. Xalqimiz hali o'zligini yo'qotmagan edi. O'sha masalalarni siyosiy ma'noda qo'llab-quvvatlovga yetib keldik. Hozir Buxoriyni sahih to'plami o'qitilyapti. Ko'p katta maktabda emas, 8 ta bola bor bitta sinfda. 8 ta bola hozir eng mutaxassis bo'lib o'qiyapti. Misr Arab Respublikasidan Azhardan, Azhar Sharifdan ulamolar olib kelib shu yerda ta'minlanyapti, ulamolarning qo'lida dars olinyapti. Maturidiy markaziga ham ulamolar olib kelyapti, ular ham yaqinda
Xalqaro Islom Akademiyasining rektori Muzaffar aka Misrga borib, Azhar ulamolari bilan kelishib, gaplashib keldi. Qorilarni olib kelish, mutaxassislarni olib kelish, har sohaning eng yetuklarini olib kelib bizda ta'limni o'sha yuqoridagidek o'rniga qo'yishlikka harakat bo'lyapti. Bu katta yutuq bu. Kamchiliklarimizdan xaspo'shlab ko'z yumayotganimiz yo'q. Ha, kamchiliklarimizni bilyapmiz. Lekin kamchiligini bahona qilib, jamiyatni parokanda qilishlikka qarshimiz. Doim muammolarga qarasangiz, ya'ni muammo tug'dirayotgan jamiyatlarga qarasangiz, tashkilotlarga, ular muammoni gapirib, odamlarni parokandalikka, o'zaro ixtilofga chaqiradi. Buni oldini olishimiz kerak. Endi demak, hozirgi darsimizning asl maqsadi birinchi kirish fanimiz İslam dininin asıl mahiyeti, onu o'rganishdan ko'zlangan maqsad, yani xalqlarni uyg'onishiga sabab bo'lgan İslam'ın asıl mahiyeti nimadan iborat edi? Shularni o'rganamiz. Bugün kirishda biraz yengilroq gaplashamiz. İnşallah kelasi derslerde tarixga nazar solishni boshlaymiz. Demek umumiy ma'nodagi xulosa shundan iborat. Biz bu kurslarda dini qanaqadir falsafi qarashlarga kirmaymiz. Biz uyg'onish uchun nimalarga e'tibor berilganligini o'rganib chiqamiz. O'sha rukunlarni topamiz. Mana shunga e'tibor berilgani uchun o'rnidan turgan millat. Mana shunga e'tibor bermagani uchun inqirozga uchragan. Bu katta bir o'zi hozir maqsad shunaqa yangi O'zbekiston hamma aytayapti islomning asl mohiyati hamma gapirishni boshladi. 3-chi renessans. Hammaning og'zida hozir. O'shanga qanday erishiladi desa, tarixda qanday erishilgan? O'shanday erishiladi. Men ko'p o'rinlarda gapirdim. Masalan, mana shu bahs. O'sha kalom ilmiga aloqador bahslari. Mana shu bahs bilan nimaga erishamiz? Savol berdim shu bahsni ko'tarayotganlarga. Javob yo'q hozirgacha. Nimaga ko'tarishadi buni? Aynan uyg'onishlikka xalaqit qilishlik uchun o'tashalgan ye bu. Masalan, bir kitobni misol qilyapti bittasi. Masalan, kitobda Abu Yusuf, Abu Hanifani shogirdi. Aytyaptilarki, kalom ilmi bilan zindiqlar shug'ullanadi. Kalom ilmi bilan zindiq degani dindan chiqib ketgan odam. Kalom ilmi bilan zindiqlar shug'ullanadi. Kimyo ilmi bilan shug'ullangan bankrot bo'ladi degan gapni iqtibosni hozir ham qo'yishyapti. Bu ya'ni nosamimiylikka qarangki, kalom ilmini ko'targanlar o'sha iqtibosni qo'yayotgan odamlarning jamoati edi. Ular qo'yayotganda kalom ilmi haqidagi mavzularni, masalan, aynalloh, Alloh qayerda? Buni biz ko'tarmagan edik. Buni biz o'qiganmiz, lekin xalq buni hali tushunadigan va u xalqqa kerak mavzu emas hozir. Aynalloh, istavoni ma'nosi nima? Nuzulu Rob nima ma'noda? Bular hammasi kalom ilmiga aloqador masalalar. Kalomiy falsafiy qarashlar bilan tushuntiriladigan masalalar. Nimaga buni ko'tarmagan edik? Ko'tarsak, xalqning ichida hali bu masalaga ongi fikri ilmiy tayyor bo'lmagan odamlarda shubha paydo bo'ladi. E'tiqodda shubha yomon. Ko'tarmaslik kerak. Bosib turilgan edi. Hozir qiladigan ishimiz nimadan iborat? Yuqorida aytdim, nimadan iborat edi? Ulamolar buni harakatini qilgan edi. Qilib kelyotdi. Sahih to'plamni 9tasi tarjima qilindi, 9tasi. Eng o'sha janjal to'polonlar bo'lib turgan paytlarda qilindi. Bir guruh tashkil qilindi. Ya'ni u ham Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni nazorati ostida. Bir guruh shuni qildi. Hozir chiqyapti mana, hozir musulmon ham tugab qolay dedi. 9tasi tayyor edi. 50dan 60 ga yaqin kitob oladi. Eng muhim manbalarni biz tilimizga, o'zimizning tilimizga tarjima qilyotdik. Birdan chiqib aynallohni boshlashdi. Alloh qayerda? Istavo alal arsh. Kalom ilmiydi bu. Keyin majbur bo'ldik. Qayta ko'tarilavergandan keyin janjal to'polon chiqavergandan keyin majbur bo'ldik-ku. Aynallohning ma'nosi bu, istavoning ma'nosi bu.
Bunda biz Müslümanlar mana bu pozisiyada bo'lishimiz kerak deb oxiri oqibatda ana bu ko'targan, gapni ko'targan odamlarni tilini tugun qilib qo'ydik. Bu maqtanish ma'nosida emas. Ular bu gapiga javob bera olmadi. To'xtadi ya'ni. Endi nima qilishyapti? Kalom ilmi bilan shug'ullanganlar zindiq deyapti. O'shalar. Bu nomardlikmi? Nomardlik bu. Ha, kalom ilmi bilan shug'ullandinglar boshida sizlar. Biz majbur bo'ldik unga javob qaytarishlikka. O'sha Abu Yusuf kalom ilmi bilan shug'ullanish zindiq. Zindiqlar shug'ullanadi degan gapni davomini ham qo'y. Davomida mutaxassislar agar kalom ilmi bilan musulmonlarni o'rtasini ixtilofga solib aqidaga hujum bo'lsa, mutaxassislar kalom ilmi bilan shug'ullanadi degan. Farzi kifoya degan. Bir jamoat shug'ullanib ularga raddiya beradi degan. Davomini qo'y. Kimyo ilmi bilan shug'ullangan bankrot bo'ladi. O kimyoni hamma shug'ullansa bankrot bo'ladi de. Moddalarni bir-biriga noto'g'ri aralashtirsa portlab ketadi uyi. Ularga tegishli uga, lekin bu bilan ximiyani, kimyo ilmini biz inkor qilmaymiz. Biz yerdan bir narsani chiqarib olishligimizda ximiya kerak bizga. Massani ya'ni bir tilloni ichida qancha qorishma borligini o'lchash bizga ximiya bizga o'rgatadi. Mutaxassis o'rganish kerakmi? O'rganish kerak. Demak, men buni bitta misol tariqasida keltiryapman. Mana bu uslublarga ham aldanmasligimiz kerak. Odatda ular bu ishni boshlaydi. Bundan kuchi yetmagandan keyin aynan o'sha ishni sizga nisbat berishni boshlaydi. Kalom ilmi bilan shug'ullanmaganmiz biz. O'qiganmiz. Sizga o'xshagan odamlar chiqib qolsa, sizga qarshi raddiya berish uchun. Lekin xalqqa buni kerak emasligini bilamiz, juda yaxshi bilamiz. Siz ko'tardingiz, sizga javobingizni berdik. Javobimizga ilmiy javobingiz yo'q, kalom bilan shug'ullanib bo'lmaydi deyapsiz. Buni qamasdi endi. Endi nima qilishimiz kerakligini, demak, bugungi kundagi hozirgi imkoniyatlarda biz endi qancha yashaymiz bilmaymiz. Lekin hozirgi imkoniyat shunaqa imkoniyatki, 3-chi renessans poydevori qurilish arafasida, ya'ni boshlangan ishlar. Hozirgi kunda bino tayyor. Bu binoni biz o'zimiz o'rtaga pul tashab qura olmasak, jamiyat uchun katta bitta imkoniyat. Markaz tashkil qilindi. Bu markazda endi biz ichini g'oyaviy to'ldiryapmiz. Siz ertaga qayerga borishingizdan qat'i nazar, qo'lingizda mana bir oydagi sertifikat bo'ladi. Islom ya'ni tushunchalarini nimadan iboratligini o'zingizni yori do'st birodarlaringiz, yaqin fikr odamlaringiz ichida tushuntira olasiz va ularni to'g'ri yo'naltirasiz. Choyxonada o'tiribsiz, bahs bo'lyapti, aytasiz. Sen deysiz, shu mavzu senga birinchi o'rinda kerakmi? Yo'q. Sen islom sivilizatsiyasiga nima qo'sha olasan hozir? Nima kasbda shug'ullanasan? Masalan, aytishim mumkin, men mexanikman. Bo'ldi, mexanika bilan o'zingni kasbing bilan hissa qo'yish. Sendan Alloh shuni so'raydi. To'g'rimi? Erkakka alohida mas'uliyat yuklaydi, ayolga alohida mas'uliyat yuklaydi. Ayoldan erkak qilishi kerak bo'lgan ishni talab qilinmaydi. Erkakka ayolning vazifasi yuklatilmaydi. Har kimning o'zining vazifasi bor. Keksaga keksalik muomalasi qilinadi, yoshga yoshlik muomalasi qilinadi. Bu muomalalarni islom bizga o'rgatadi. Islomning asl mohiyati shundan iborat. O'sha mohiyatni biz inshaalloh jamiyatga talqin qilishlikka qissa qo'shamiz degan umiddaman. Qisqaroq bugun kirish shu. Inshaalloh agar mavzuga aloqadan savolinglar bo'lsa, bersanglar, savol javob qilamiz. Bismillah. Kimda savol bor? Umumiy mohiyat tushundinglarmi axir? Kirishga aloqador fanimizni inshaalloh tarixga keyingi fanlarda kirishamiz. Keyingi fanlarimiz. Va alaykum assalom. Yani şu 9. 12. asırlarda ilk Renesans davrıda bütün dünyada zanlı okulların ustasını kuruşken. Bu şey payetli ayetlerle Ebin Sinan'ı belirli ilerideki davlat talim sistemi aslında ne bilmiyorum? Yani maktabı işte talim sistemi boşlandı.
Ayspandan bir kuş gelin. Evet. Sen bugün zamanları araştırıp çok yüksek bir adamıyorum. Hop, rahmet. O zaman şular doğrusu da yapılaşalımız ki yenge derslerde çünkü urgu beremiz. Hazır kıskarak eğitemen. Talim tizimleri, sistemleri cemiyetke karab yani özgarıp turgan. Hani Peygamber aleyhissalatu vesselam davrları da talim masjidde bugün. Bo'ldi, masjidning o'zida payg'ambar alayhissalom namozdan keyin odamlarga ta'lim berganlar. Bo'ldi. Dastlab o Makka davrida Arqam ibn Abi Arqamning uyida bo'lgan. Xos yig'ilib o'sha yerda suhbat qilingan. Payg'ambarimiz dars berganlar. Qur'ondan dastlabki ta'limotlarni. Keyin masjidga ko'chgan bu. Masjidda davom etgan. Keyinchalik masjiddan saroylarga ko'chgan. Xalifalar o'sha amirlar, podshohlar ilm markazlariga alohida joy qilishgan, saroyning qoshida bo'lgan. Xorin ar-Rashid boshlagan, Ma'mun uni rasmiylashtirgan, Baytul Hikma shunda tashkil qilingan. Donishmandlar uyi. Bu faqat Bag'dodda bo'lmagan. Islom o'lkalarining hammasida ilmiy markaziy joylar bo'lgan. Hatto mana masalan masjidda ta'lim bo'lgan boshida, keyin nima bo'lgan? Keyin ta'lim markazlari tashkil qilib, o'sha joyga masjid qurilgan. Ya'ni birinchi ta'lim ekanligiga urg'u berilgan. Bu ahamiyati shundan iborat bo'lgan. Haqiqatda payg'ambar alayhisolatu vasallam masjidni obod qilish haqida gapirganlarida masjidni devorini, tomini, polini aytmaganlarmi? Ha, u ham qulay bo'lsin. Lekin payg'ambar alayhisolamni qurgan masjidlarini tasavvur qiling, qanaqa bo'lgan? Loydan qurilgan, tepasiga xurmo shoxlaridan qilingan, yarmi berkitilgan, qolgani ayvon. Pastiga mayda qum, ya'ni qumdan kattaroq mayda tosh hisob qo'yilgan. Yomg'ir yog'sa peshonalari loy bo'lardi masjidda. Ana shu masjidda tarbiya topgan odamlar. Demak, masjiddan ko'zlangan asl maqsad ta'lim edi. Yani ta'limdan ko'zlangan maqsad hammani masjidga tiqishmas. Tushunyapsizmi? Mana shu mohiyatni tushuntirishimiz kerak biz. Masjiddan ko'zlangan maqsad ta'limga urg'u berish edi. Keyinchalik buni tushunib yetgan musulmonlar o'sha renessansga asos solishlik bo'sag'asida ta'lim ahamiyatli ekan degan. Jamiyatda islom chegaralari kengayib ketgan. Ya'ni buni qanaqa boshqaramiz? Arablardan chiqqan Abbosiylar, Umaviylardan keyin Abbosiylar davrida bu yog'i Xitoyni chegaralarigacha, Xitoyni ham bir qancha joylari, Tibetlargacha ham musulmonlar borgan. Hatto Tibetni bugungi kundagi tibbiyot masalalari bor-ku, qadimgi tarixiy Tibet tibbiyoti deydi. Islom allomalari ularga borib bu ta'limotni o'rgatgan. Buni tarixini bekitishadi, lekin tagi İslam'ın ta'siri var. Endi ularni boshqaruvida nima kerak? Harun ar-Rashid so'ragan, qanaqa boshqaramiz deganda ilm kerak degan. Ulamolarni yig'ilmasa bo'lmaydi, boshqaruv bo'lmaydi. Ilmiy asosda ulamo deganda faqat hadis Qur'onni biladigan emas, hamma sohaning ulamolari. Abdullah ibn Muqaffa degan odam, men bir suhbatlarda aytdim. 38 yoki 36 yoshida qatl qilingan odam. Bir amir bilan aytishib qolgan. O'zi juda hazilkash ekanda. Amir burni katta odam bo'lgan ekan, eshigidan kirib kelsa, assalomu alaykum degan ekan. Ya'ni arab tilida ikki kishiga salomda, bitta sizga salom, bitta burningizga salom degan ekanda. Bunga jahli chiqib haligini, men seni degan ekan, bu gapinga jazolayman deb shu gapiga o'ldirgan uni. O'ldirganda ham juda qiynab o'ldirgan. Vaholanki Abdullah ibn Muqaffa e'tiqodi to'g'risida ixtilof bor. Musulmon bo'lganmi yoki majusiy bo'lganmi? Ixtilof bor. Musulmon bo'lgan deb yaxshi gumon qilsak, hay. Agar haqiqatda majusiy bo'lgan bo'lsa nima bo'ladi desa, majusiy bo'lgan bo'lsa ham musulmon rahbarlar uni ilmidan foydalangan. Ilmiga imkoniyat qilib bergan. Bitta rahbar bilan aytishib qolganligi uchun u qatl qilibdi xolos. Lekin u butun jamiyatni boshqarishlik uchun ya'ni nizomni yozib bergan odam. Yozib, ya'ni islom
davlatlarini qanday boshqariladi, soliq nazorati qanday bo'ladi, aholishunoslik qanday nazorat qilinadi, jamiyatlarni qanday nazoratda ushlab turiladi. Shuni yozib bergan. Odamlar har doim tibbiyotga muhtoj. Bu tibbiyotni demak, mutaxassislarni yetishtirishimiz kerak. Ehtiyojdan kelib chiqqanda ta'lim muhimligidan. Tizim shu. Boshlang'ich ta'limni juda ko'p ya'ni maskanlarda berilgan. Mana hozir yaqinda madrasalar to'g'risida bir ilmiy urinish bo'ldi, ha? Ko'rdinglar? Anvar Ahmad bilan Odinaxon boshchiligilarida bu ishlar qilinyapti. Buxoro sharifda kichik shahar bo'lgan. 400 ta madrasa bo'lgan. Hozir madrasa desak eski ta'lim tushunamizdamiz. Madrasa dars qiladigan joy degani. O'shani hozirgi lug'atdagi tili nima? Maktab. 400 ta maktab bo'lgan, kichkinagina anaqada. 400 ta maktabda odamlar o'qitilgan. Ichanqala. Xorazmda Ichanqalani yursangiz, bu yoqdan u yoqqa butun aylanib chiqsangiz, 1 soat, 2 soat aylanib chiqasiz. 2 soatda ham yo'ni aylanib chiqasiz. Shuna kichkina joy. 350 ta madrasa bo'lgan Ichanqalani ichida. 350 ta. Ta'limga shunaqa urg'u berilgan. Natijada nima bo'lgan? Butun yurtlardan allomalar yetishib chiqishi boshlagan. Butun yurtlardan. Harun ar-Rashid, keyinchalik Ma'mun butun islom o'lkalariga xat yozgan. Kimda, qayerda xohish bo'lsa, ahli ilm bo'lsa, mutaxassis bo'lsa, Bag'dodda markaz qildik, shotga kelib ishlashi mumkin degan. Mabodo haqiqatda mutaxassis bo'lsa, voliylarni zimmasiga vazifa yuklagan. O'sha odamni, olim odamni Bag'dodga yetib kelgunga qadar pul bilan ta'minlash, ot ulov bilan ta'minlashlikni zimmasiga qo'ygan. Katta miqdorda oylik bergan. Pul bergan, oqib olgan odamlar. Beruniy shunda borgan. Farg'oniy o'shanda yetib borgan. Xorazmiylar shunga yetib borishgan. Farg'oniy borganda ilmiy markazga rais qilgan uni. Bularni raisligida Misrga borib Nil daryosining suvini o'lchaydigan miqyosul jadidni Farg'oniyni qo'li bilan qilingan. Hozir Misrga boring, kimi haykali bor? Farg'oniyning haykali bor. Ya'ni Misr xalqini Nil daryosi bilan bo'lgan munosabatini ilmiy ma'noda manfaatli narsani shaklini shunaqa bergan. Ta'lim sistemasi har davrda, har zamonda turli shaklda bo'lishi mumkin, lekin uni binosiga, boshqa narsasiga emas. Hozir mana shu o'tirgan joyimiz ham qadimda bo'lmagan joydir. Qulay master, qulaydir, emas muhimi. Muhimi bitta bo'layotgan gap. Ilmiy ya'ni motivatsiya, ilmiy turtki muhim bo'lgan. Qadimda ham, hozir ham shu muhim. Ana shu ahamiyatni yuzaga chiqarish kerak. Ular u yoqqa borganda, masalan, hammasini tarixini o'rgansangiz, masalan, Beruniy Bag'dodga borib Beruniy bo'lmagan. Berunda, ya'ni Xorazmni o'zida u yetishgan odam bo'lgan. Demak, Xorazmda o'sha yetishtiradigan darajada madrasalar bo'lgan. Madrasalar bo'lgan. Ular yer yuzini yumaloq shaklda ekanligini, globus shaklida qilganligini va globusda ko'rsatganligini, qit'a borligini, u qit'ani hali yerni aylanib borsa u yoqdan chiqishi mumkinligini musulmonlar ko'rsatgan. Kolumb Amerikani qanday kashf qilgan? Kolumbda bor alamim manim, bekorga behuda gap emas bu. Bilasizmi, Kolumb qilmagan kashfni. Kolumb siyosiy bir harakatni, tijoriy bir harakatni boshlig'i bo'lgan. Boshlig'i bo'lgan. U o'sha Hindistonga ketadigan yo'lni o'zini yo'lboshchisidan so'raydi. Masalan, bir shaharni podshoh oldi desa, podshoh olmaydi, askarlar oladi. Podshohda askariy qobiliyat bo'lmasligi mumkin. Asl qobiliyat askarda bo'ladi. To'g'rimi? Kolumbni yo'lboshchilik qobiliyati bo'lmagan. U yo'llarni qanday topishligini, ilmiy asosini, kemani boshqarishni bilmagan Kolumb. Kolumb puldor odam bo'lgan, Hindiston uchun yangi yo'l topaman degan. Yer yumaloqmi? Ha, bunaqasa aylanib o'tamiz demak degan. Maslahatchisi aytgan. O'sha maslahatchisi musulmon bo'lgan.
Çünkü o davrlarda yol boshlovchilarni fakat mutaxassislardan olib yurilgan. O paytlarda fakat mutaxassislar musulmonlar bo'lgan. Qayoqqa borishingizdan qat'iy nazar. Bu Kopernikni nima uchun tazyiqqa olgan cherkov? Kopernik yer aylanadi degan. Shuning uchun, bu degan mana shaytoniy ilim bilan shug'ullanyapti, undoq qildi, bundoq qildi, tazyiqqa olishgan. Michelangelo'lar bir qancha shu Yevropani fikr odamlari tazyiqqa uchragan. Nima uchun tazyiqqa uchragan bo'lishi mumkin? Cherkov ya'ni kurakda turmaydigan bahonalar bilan ularni ya'ni tazyiq qilgan. Bruno'ni nima qilishgan? Kitobini qo'yib, ustiga qo'yib yoqib olishgan. Ichidagi shayton chiqaramiz degan da'vo bilan, lekin tagini surishtirsangiz, ular Ispaniyaga kelib, musulmonlar bilan aloqa o'rnatgan odamlar bo'lgan. Ilm ahllari, ilm ahllarini borib fikrini olgan. Musulmonlar uni kofir ekansan, najas ekansan deb haydamagan. O'tirib u bilan gaplashgan. Yerni aylanish aylanishligini Kopernik ibn Rushddan borib o'rgangan. Uni fikrlarini olib kelib o'zining jamiyatida aytgan, tazyiq uchragan, qatag'onga uchragan. Sababi nima? Sanlar musulmonlar bilan aloqa qilyapsan, josussan degan maqsad bo'lgan orqasida. O'shaning uchun qiynoq asboblari qilingan. Hozir ham bor. Hozir ham Yevropada qiynoq asboblari kashf qilingan. Kafkani jazo degan anaqasi bor. Asari bor, kim o'qigan? Jazo mashinasi degan. Kafka jazo mashinasini ishlab chiqadigan odamlarning ruhiyatini ochgan u. Masalan, bir odamni qiynashlik kerak-a, qiynash. Biz stol yasayapti. Stol yasayotganda bir odamni o'tkazib qiynab, uni o'lishini tomosha qilishyapti. Qaysi joyda qanday qichqirig'ini tomosha qilyapti-da. To'xtaylar, bu yerda sal og'riq kamroq bo'ldi. Hozir mana bu joyga mana bu narsani qo'shsak, bu yana ham og'riq beradi. Qani qo'sh, qani qaytadan qil deb psixologiyani qarang. Odamni azoblash mashinasini ishlayotgan odamni psixologiyasini kafga ochyapti. Yevropada shunaqa bo'lgan. Nima uchun qiynagan uni? Ha, bu josus bu. Ular bilan bo'lgan aloqani bizga aytib bersin uchun qiynargan. Shuning uchun o'sha ta'lim sistemasini biz tashkil qilamiz o'zimiz. Ya'ni o'qishimiz kerak nima bo'lsa ham. Hozirgi mana shu uchqun, men buni bir uchqun deb nomlayapman. Allomalar merosi jamiyatimiz. Bir paytlar jadidlar orzu qilgan narsalarida shu xalqni uyg'otish. Bir qancha muddat odamlarni boshini gangitib yurmasdan mutaxassis yetishtirishimiz kerak. Mutaxassis kerak bizga degan. O'sha qadimda biz uni sistemalarini ham o'rganib chiqamiz, xudo xohlasa. Keyin bular ko'chib yurdi-da. Buxoro o'zining sistemasi bilan butun dunyoda Buxoro quvvati islomiy dinast. O'sha paytdagi iqtibos bu. Buxoro butun dunyoda islomning quvvatini tashkil qiladi deyilgan. Nimaga desa, sistemasi kuchli bo'lgan. Keyinchalik bizda mustamlakachilik bosqinchilar boshlagandan keyin ta'lim tizimlari ko'chib ketdi boshqa joylarga. Hozir mana shu Buxoroning sistemasi Pokiston, Hindiston madrasalarida o'rgatiladi. Faqat diniy yo'nalishda Buxoriy, Muslim, Abu Dovud, Ibn Moja hadis yo'nalishida, mantiq yo'nalishida o'rgatiladi. Dunyoviy masalalarda, ya'ni biz dunyoviy deganda ajratmaymiz-u, lekin diniy e'tiqod bilan o'rganadigan zamonaviy moddaga aloqador fanlarimizda orqada qolib ketyapmiz hali ham. Biz o'sha narsalarga ham urg'u berishimiz kerak deyapmiz. Hammamiz hadisni yoddan bilishimiz shart emas, lekin hammamiz jamiyat uchun foydali insonga aylanishimiz shart, vojib. Tushunarlimi? Xo'p. Assalomu alaykum. Men bu darajada bilmayman, savol bergan darajada bilmayman. Lekin shu markazga kelishda asosiy maqsadim to'rtta farzandni onasini shunga to'g'ri ta'lim yo'naltirish maqsadida mana oldin shu Qur'on nimalarni o'qitishda yashirin uslublarda
Nakide mi? Farzatlarım ki özüm İslam'ın asıl mahiyatını bilmem. Ona cahil düşündürüşümüzce bu fakat yaşlıktır. Hmm. Düşündüremem. İnşallah. Yani bir adi, misal hoşluğunu nakışan, dilini ağrıtışan şu bu yomallik. Hmm. Fakat yaşlıktır düşündüremem. Şimdi şu merkezi gelişimine asası maksat, şu Türk'te farzatım, yani iki de farzatım nakıya gelmiş. Şöyle bir doğru talim veriş, hmm. doğru yönlendiriş için diyeceğim şu dersiz diye şu için kıyafsın. Bu derecede bilim değilmez ben ettim ama adli bir ayol özmem en Kur'an durgut yaptıgın fakat ferzatlar ve şunu düşünkenden ki o da önemli İslam dini fakat yaşlık deyip düşünkenden yani çünkü ferzatların en kettesi 15 yaş kızım sekinden okutup geliyor kızım nime yöneltiriş mersi talim nimesinde boşlaş nimesinde dini talimde kaç taraftan yöneltiriş. Kendi yöneltirsem bunlar dedi. Hazırlaş verdi bu. Yani yavaş deyip öyleyim ben. Masuliyet kübra mıydı? Dedemiz komandir bu kadar bize hemen bir hukukla tanımlıydı. Fakat yaşlı tarafta olsa mesela konuni yerge bariler. Mesela şunu yan Arap dilige borsak bizge Arap dilini örgütlerken. Ben de şunu da düşünce bugün. Yaşırıp örgütke yerge en bari koyarsa bir tarifler Kur'an. Bizge ana kadarsa doğru kimiydi? Biz doğru okutuş derecesi gibi barışımız gerekti. Şu yerge zannet geldi. Allah hayırlı kılsın, sağ olun. Hop, hammani tashvishi g'ami o'zi shu, farzandlarimizni to'g'ri ta'lim qilaylik, to'g'ri tarbiya qilaylik degan masala. Tashakkur sizga ham alohida. Sizni misolingizda butun xalqimizga bo'lgan murojaat o'zi shu aslida. Ya'ni ilmli bo'lishlik hammadan hali yuqori aytgandek talab qilingan narsa emas. Lekin islomni to'g'ri tushunish musulmonlarga, xalqimizga, millatimizga foydali insonga aylanishimiz hammamizning vazifamiz. Foyda bera olmasak, zarar bermasligimiz kerak. Islom sivilizatsiyasini boshqa sivilizatsiyalardan farqi nimada degan savol bor. Masalan, islomdan oldin Yunon, Fors sivilizatsiyalari bo'lgan. Rim imperiyasi 1,5 ming yil hukm surgan. 1,5 ming yil hukm surar ekan 1,300 yil qonun tashkil qilgan. 1,300 yil, 200 yil butun dunyoga gegemonlik qilgan. 200 yil. Tasavvur qiling. Keyin cho'kish boshlangandan keyin bir asrga bormasdan yo'q bo'lib ketgan. Rim yo'q hozir. Cho'kish boshlanganda tugagan. Nimaga desa, İslom 40 yil rivojlangan. 40 yil, 23 yil Qur'on nozil bo'ldi. Keyin 40 yil muddat yuksaklikka ko'tarildi. Keyin o'shandan keyin faqat inqiroz. Ixtilof, janjal, to'polon, lekin 1400'lardan turibdi hali. İslom desa hamma ha deydi, biladi. Rimni nazariyalari ham qolgani yo'q. Uni faqat mutaxassislar tarix anaqalari biladi. Nimaga? Dese İslam'da sivilizasiya ilmni yonida axloq bor. İslam har doim axloqni ilm bilan yonma-yon olib yurgan. Tibbiyotdagi düşmanni bo'lsa ham davolashga qasam ichish strategiyasi İslam'dan olingan. Düşmanni ham davolagan, o salp yurishlari bilan kelib qo'lga tushgan, asir tushgan, yarador bo'lgan odamlarni musulmonlar eng sifatli tabobat markazlarida davolagan. Ritsirlarning uyiga yozgan xati bor, tarixiy xatlari. Xatda yozyapti o'zini o'rtog'iga. Men deyapti, musulmonlarni davolaydigan joyda davolanib yotibman deb ta'riflagan. Har kuni degan anaqadan yotadigan ko'rpalarimizni oppoq choyshabga almashtirishadi. Bu joyda ajoyib bir kunda odamlar 5 marta cho'miladi degan. Ular umuman cho'milmaganda. Cho'milarkan degan. Hozir degan xatni ko'p yozmoqchiman, lekin sariq yog'ga pishirilgan tovuq tayyor bo'lib qoldi. O'shani hisobidan to'xtataman degan xatda. Ya'ni bu axloqni islom ko'rsatgan. Siz hozir 4 ta farzandingizga
axloq haqida gapirar ekansiz, siz butun boshli islom sivilizatsiyasiga fundament quryapsiz. Va butun boshli islom sivilizatsiyasining davom etishligiga hissa qo'shyapsiz. U faqat siz qandaydir fanni o'zlashtirishi shart emas. Siz islomning o'sha mohiyatini, qonuniy asosga ega ekanligini, rivojlanishning asosiy lokomotivi shu ekanligini o'rgatar ekanmisiz? Shuni shu o'tirgan joyimizda o'rgata olyapmizmi? Shu ruhiyatni kelajak avlodga beryapmizmi? Shu katta ish bu. Bundan ortig'i kutilmaydi o'zi zotan. Hamma shu ishni qilsaydi. Ko'p odamlar o'zini oilasini tarbiya qilmaydi-da, tashqariga chiqib olib aql o'rgatadi. Katta-katta imomlarga aql o'rgatadi. Seni ishing emaski u. Ha, imomning xatosi bor. Ha, odamda xato bo'ladi. Lekin seni ishing nima? Sen nima qilyapsan? Xo'p, imom xato qildi, lekin mana bu ishlarni qilyapti shu imom. Odamlarga halolni o'rgatyapti, haromni o'rgatyapti, mutaxassisligini bajaryapti. Sen nima qilyapsan? Mutaxassis bo'lmasa, oxir oqibatda islomdan foydalanib o'zimizga o'qotadi. Otyapti-yu. Islomni boshqa sivilizatsiyalardan ustun jihati shunda va inqirozga uchramasligi shunda. Axloq jihatidan islomni sivilizatsiyasi doim himoyalangan. Ya'ni taraqqiyotdan orqada qolib ketgan davrlarimiz bo'ldi, ko'p o'rtada bo'ldi, lekin tezda yana o'zimizga qaytib olishimizga axloq sababchi. Chunki men ko'p aytdim boshqa joylarda. Bu millat toza. Axloqi bor bu millatni. Bu millatning qoni toza. Tezda bunaqa ko'p Mavaraunnahr nima uchun markazga aylanib qolgan? Chunki bu xalq o'sha andisha degan narsa, mehmon do'stlik degan narsa, axloq, odob masalasini birinchi qo'ygan. Oldin odob, keyin ilm degan. Eng katta shiorlardan bittasi. Oldin odobini, ustozga bo'lgan hurmatni, uni ilmini olishlikdagi hadislar o'rgatgan, sahobalar hayotida ko'rsatgan narsalarga amal qilgan. Shuning uchun bizda katta-katta peshvolar chiqqan. Imom Buxoriyni Buxoriy qilgan onasi. Onasini biz hozir tarixini ham bilmaymiz. Qancha hadis bilgan, qancha Qur'on bilgan, uni ham bilmaymiz. Bilamizki onasi bo'lgan. Katta emasda yana uni mutaxassisligini bilmaymiz, lekin Buxoriyni qanaqa tarbiya qilib qo'ydi. Sizga o'xshagan onalar muhim bu millat uchun. Har bir ona farzandini shunaqa to'g'ri yo'nalishga yo'naltira olsa, u e'tibor bering, qo'liga qurol olgan, radikal qarashdagi odamlarni 99.9%da axloq yo'q. Axloq shu darajada buzilganki, bir insonni qonini to'ka oladigan maqomga chiqqan. Ya'ni bir odamni, bir musulmonni sen kofirsan deb qonini to'ka oladigan darajaga yetib kelgan. Nimadan shu? Axloqdagi bo'shliqdan shu. Axloqi bor odam chumohliga azob bergisi kelmaydi. U odam o'ldirib maza qilaman deyapti. Bittasini so'yaman, bitta uni so'yaman deyapti. Yozyapti shuni. Buni demak biz o'sha axloq jihatimizni onalardan kutamiz. Ona tarbiya qiladi. 70-80% onani qo'lida. Aytganingizdek, turmush o'rtog'ingiz mehnatda bo'ladi, ishda bo'ladi. U halol rizq topib kelib, siyosat qilib turadi-yu, asosiy tarbiya onani qo'lida bo'ladi. Inshaalloh bu joydan katta bir shunaqa yutuqlarni qo'lga kiritamiz. Xo'p, bir soat bo'pti. Suhbatimizni tugatamiz. Inshaalloh keyingi darsimiz payshanba kuniga soat 11 ga. Inshaalloh subhanakallohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va natubu ilayk va oxir da'vana alhamdulillahi robbil alamin.